25-oktyabr ichki ishlar xodimlari kuni munosabati bilan sportni qo'l jangi turi bo'yicha ichki ishlar xodimlari o'rtasida musobaqa o'tkazildi. Bu musobaqada 80 kilo vaznda faxrli birinchi o'rinni egalladim. Umumjamoa hisobi ham post patrol xizmati birinchi o'rinni egalladi. Boshqarma rahbariyatiga, shu musobaqani tashkillashtirgan rahbarlarimga hammasiga minnatdorchilik bildiraman va o'z safdoshlarimga sport bilan shug'ullanib, musobaqalarda faxrli o'rinni egallashini tilab qolaman.